Viloyat hokimligida o'tkazilgan navbatdagi yig'ilish kun tartibida Samarqand viloyatidagi gaz quyish shoxobchalari faoliyatining bugungi kundagi holati muhokama etildi. Olingan ma'lumotlarga ko'ra, bugungi kunda viloyatimizda 100 ta gaz quyish shoxobchasi faoliyat ko'rsatar ekan. Shundan ikkitasi, ya'ni Samarqand shahri va Narpay tumanidagi shoxobchalar yangi qurilgan bo'lib, hali ishga tushirilmagan. Bundan tashqari, hozirgi paytda yana 2 ta gaz quyish shoxobchasi moliyaviy qiyinchiliklar va tabiiy gaz bosimining pastligi sababli ishlamayapti. Viloyat hokimligi ishchi guruhi tomonidan olib borilgan monitoring ishlari davomida viloyatning 5 ta tumanida elektron hisoblagich o'rnatilgan 11 ta siqilgan gaz quyish shoxobchalari tabiiy gaz hisobini avtomatik nazorat qilish tizimiga ulanmaganligi aniqlandi. Gaz quyish shoxobchalarining ishlamayotganligi ishchi guruhining shubhalariga sabab bo'lmoqda. Shoxobchalarda bu jarayonda bir necha kun davomida faoliyat odatdagidek davom etadi, faqatgina hisoblagichda to'xtashlar yuzaga keladi. Askuya bilan aloqa uzilganligi sababli hozircha kunlik gaz sarfini kuzatishning imkoni bo'lmay kelmoqda. Negadir bu holatlarga bir qator mas'ullar xayrixohdek. Shuningdek, 24 sentyabrdan 29 sentyabrgacha bo'lgan davrda Samarqand shahri, Samarqand, Bulung'ur va Toyloq tumanlarida 12 ta siqilgan gaz quyish shoxobchalari tizimdan vaqti-vaqti bilan uzilishlar qayd etilgan. Shu o'rinda savol tug'iladi. Yuqorida qayd etilgan tumanlardagi shoxobchalar nima uchun tizimdan uzilmoqda? Yo bu uzilishlar kimningdir foydasiga ishlaydimi? Bu savollar esa hozircha mavhum qolmoqda, lekin o'rganishlar yakunida hammasi yaqqol ayon bo'lib, g'alvir sudan ko'tariladi. Viloyat hokimi bu kabi holatlarga nazorat qiluvchi organlar qayerga qarayotganini va nima uchun ular tomoshabin bo'lib turganliklarini tanqid qildi. Nega bu qoida buzarliklar neft gaz nazorati inspeksiyasi tomonidan aniqlanmayapti, dedi Erkinjon Turdimov. Shuningdek, faoliyati to'xtagan 489 ta korxona uchun bugungi kunda tabiiy gaz uchun qarzdorlik 28 milliard so'mdan oshdi. Qanday qilib bunday qarz paydo bo'lgan? Agarda bu aniq asoslangan qarzdorlik bo'lsa, unda nega to'lovni undirish kechiktirilmoqda, dedi viloyat rahbari. Uchrashuvda shuningdek, debitorlik va kreditorlik qarzlarini to'lash, o'g'irlik va tarmoqqa noqonuniy ulanishlarni bartaraf etish masalalari ham muhokama qilindi. Yig'ilish yakunida mas'ul shaxslarga aniq ko'rsatmalar berildi.